Hali sezmaydilar. Пальчик lari ham bor. Hammasi bor. Oyoqlari ham tekis tekis. Shunaqa qilib, adasi девочка deydilar. Bu jonisi ham. Девочку ждем. Siz ham. O'g'il. Ha, o'g'il deb o'ylaysiz siz. Man nima dedim? Aytmadingiz. Yo'q. Adalar qiz desa, qiz bo'ladi. Такая шустрая. Prinsessa o'zi ma'lumda, mamutlarni ushlab, bolalar ushlamaydi bunaqa yuzini. Qizlar ushlab silaydi yuzlarini. Gapimizga naqib ketdi, uyalib ketdilar. Jonim mani. Videolarni qilib beraman hozir.